xabar qilganimizdek mamlakatimiz prezidenti ta'lim sohasidagi islohotlarning navbatdagi bosqichini boshlab beradigan ikkita muhim hujjatga imzo chekdi davlat oliy ta'lim muassasalarining akademik va tashkiliy boshqaruv mustaqilligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi va davlat oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy mustaqillik berish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorlarda oliy o'quv yurtlarini yanada rivojlantirish va ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan qator yangilik va vazifalar bor mazkur hujjatlarning mazmun mohiyati va tizimni takomillashtirishdagi ahamiyati xususida soha vakillari o'z fikr mulohazalarini bildirishmoqda akademik hamda tashkiliy boshqaruv mustaqilligi o'zi nimada bu bevosita dunyoda rivojlanib borayotgan innovatsion texnologiyalar axborot texnologiyalari hamda ilmni fanni eng oldingi yo'nalishlarini belgilab beradigan davlat ta'lim standartlari kasb malakalari kasbiy ko'nikmalarni belgilab beradigan bir qator me'yoriy huquqiy hujjatlarni xususan oliy ta'lim muassasalarining o'zida yaratilishi shu bilan birgalikda har bir hududning o'ziga xosligini inobatga olgan holda ish beruvchilar bilan birgalikda amalga oshirilishi bu oliy ta'lim tizimini tubdan isloh qilishni eng maqbul yo'llaridan biridir shu bilan birgalikda bu, bu yerda boshqaruv tizimida ham juda katta o'zgarishlar amalga oshishi xususan vasiylik kengashini tugatib demak kuzatuv kengashlarining tashkil qilinishi albatta kuzatuv kengashlarining tarkibida yetmish foizdan ortig'i o'sha ish beruvchilar ishlab chiqarish korxonalari kompaniyalar yirik yirik konsernlar hamda ishlab chiqarish vakillarining bo'lishi bu ta'limni sifat bosqichiga xususan o'sha e, amaliyot bilan integratsiya qilishi tijoratlashtirish masalalari ham bevosita bu yerda maqsad qilib qo'yilgan biz bilamizki moliyaviy mustaqillik endi nima beradi birinchi navbatda moliyaviy mustaqillik davlat tomonidan barcha oliy ta'lim muassasalariga raqobatbardosh kadr yaratib berish uchun yangi bir mexanizmni yaratib berdi ushbu qarorda yagona ijtimoiy soliqning yigirma besh foizdan demak o'n ikki foizga tushirilganligi belgilab berildi bu birgina biz buxoro davlat universiteti misolida ko'radigan bo'lsak biz mana shu ikki ming yigirma birinchi yilda yigirma bir milliard besh yuz milliondan ortiq demak yagona ijtimoiy soliq to'landi demak buni o'n uch foizi bu o'n bir milliardga yaqini universitetni ixtiyorida qoladi bu demak ta'lim jarayonini moddiy texnik bazasini yaxshilash o'quv adabiyotlarini chop etish xususan doktorantlarimizga universitet hisobidan yangi grantlarni e'lon qilish shuning bilan birgalikda bevosita o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamlarimiz iqtidorli talabalarni rag'batlantirish uchun keng moliyaviy imkoniyatlar berildi